Kamranbek Isoyev Samarqand shahridagi 50-chi umumta'lim maktabining 11-chi sinf o'quvchisi. U yoshligidan til o'rganishga bo'lgan qiziqishi tufayli 12 yoshidayoq IELTS'dan 5.5 ballni qo'lga kiritgan. Yaqinda topshirgan imtihonlarda uning IELTS, ingliz tilini bilish darajasi 8 ball deya baholandi. Kamranbek Isoyev joriy yil muddatdan oldin xalqaro universitet talabasi bo'ldi. Men tanlagan universitetlar butun dunyo bo'yicha top 100 talikka kiradigan universitetlar bo'ldi. Hozircha topshirdim 11 tasiga, 11 tasidan 2 tasining javobi chiqdi va umumiy miqdorda 200 ming AQSh dollarida grant yutdim. U 200 ming AQSh dollari sizni yashashingizni ham, ovqatlanishingizni ham, transport va o'qishingizni hammasini qoplaydigan pulga yetadi. Va undan tashqari qolgan 9 tasidan hozircha natijalarni kutyapmiz. Ve aminman ki ulardan ham yaxshi natija chiqardi. Usually do it with red pen because most of your teachers at school tell you that if Kamranbek bugun darsdan bo'sh vaqtlarida Samarqand shahridagi o'quv markazlaridan birida ingliz tilidan dars beradi. Uning o'quvchilari orasida 35-40 yoshlilari ham bor. Va ko'pincha bo'layotgan savol ana Kamranbek sizdan kattalari ham sizga darsga keladi, ozgina noqulay emasmi? Dars o'tuvchilardan uy ishini tekshirish, ularni urushasiz har doim sizga o'ziga qanaqa tuyg'u beradi deganda, uncha qiyin emas. Chunki bilishingiz bo'yicha hozirgi kunda barcha kasb egasi bo'lish uchun ularga birinchidan xalqaro sertifikat kerak. Ushbu xalqaro sertifikat bo'lgani uchun ham, kerak bo'lgani uchun ham ko'p o'quvchilarimni ishtiyoqi bor ichida. Qahramonimizning bu yutuqlarga erishishi uchun asosiy sababchi uning bobosi bo'lgan. Shu buvamlar har doim motivatsiya bo'lganlar. Ya'ni har doim menga aytganlar, sen prezident darajasiga ko'tarilishing kerak, sen minimum vazir bo'lishing kerak. Mana shunaqa har xil motivatsiya tufayli men mana shu darajaga yetishga muvaffaq bo'ldim. Kamranbek ancha yillik qilgan mehnatlari ortidan ko'pgina yutuqlarga erishgan. Hattoki davlatimiz rahbari bilan uchrashib, o'z yutuqlari haqida ham so'zlab bergan. Poliglot musobaqasida respublika darajasiga chiqqanimizda men birinchi o'rinni oldim va shunchaki meni o'zim emas, yana bitta farg'onalik qizcha ham birinchi o'rinni oldik. Va o'shandan keyin biz bilan hurmatli prezidentimiz o'zlari uchrashdilar. Botanik bog'da 2021-yilda suhbat qildilar. Qanday erishdi shu darajaga, nima qiyinchiliklar bo'ldi va hozir qaysi darajadasiz, nima bilan shug'ullanasiz, har xil ilhomlantiruvchi savollar berib, darish yana motivatsiya berishdi bizga. Qahramonimiz bu yutuqlari bilan cheklanib qolmoqchi emas. Uning kelajakda ulkan orzulari bor. 2021-yilda bizni vazirimiz, ya'ni xalq ta'lim vaziri sobiq Sherzod Shermatov biz bilan uchrashdilar va yana bitta do'stim bilan suhbat qurdilar, kelajakdagi rejalarimiz haqida so'radilar. Undan keyin esa aynan u kishini faoliyatlarini ko'rib, umuman barcha siyosatchilarning faoliyatini har safar internetda tomosha qilib, men ham o'zimga maqsad qo'yganman, kelajakda siyosatchi bo'laman deb. Va hozirda o'shanga tayyorgarlik ko'rishni boshlaganman. Great importance to me. That's B1+, that's not C2. I'm sure that you know how C2 looks like.